Do'stlar, bugun sizlar bilan Rekizdagi mashinalarning baholarini yo'l o'tamiz. 3 million 200 ming so'mdan, 3 million so'mdan barak degan. Ne bo'lamiz 3 million 300 mingdan. Mashinalarning zo'rlari. Hammasi 4 motorli aksiyadan bo'lib turibdi. 3 million tagiz berib turibdi ishlar. Hammasi. Bu kichkina mashinalar akkumulyatorlar 500 ming. 2 millionlik, 1,5 millionlik mashinalarimiz. Yerib o'tamiz. Akkumulyatorlar pultlar emas. Mototsikllarimiz 1 million 100 ming so'm. Akkumulyatorlar. Bunda mototsikllarimiz zo'rlari bor yana ko'rsin. 1,5 million. 1 million 300, 1 million 200 beriladi. Mototsikllarimiz 1 million 200 ming so'm. Akkumulyatorlar. Har xil vidlari bor. Aksiya arzon bo'lib turibdi. Ali Kids magazini 8 blok. Nomerlarni yozib ketaman, teyinda kelaverasizlar. Beyanchak, shkaf, xodinok, kalaska hamma narsadan bor, topiladi. Yarashtirib arzonlatib beradi. Sidinga o'tiradigan sidinkalar, detskiy mashina qo'yiladi. Ina jiplar 1 million 200lik. Mercedes, Ferrari 1 million 100 ming so'mlik. Kalaskalar ina qimmat kalaska. 1 millionlik berib turibdi ekan, shu 1 million 1,5 millionlik kalaskalar 1 million aksiya tushgan. Zo'roq kalaskalar. 1 million 400 ming so'm. Baholarini ko'rib turibsiz. Belanchak, shkaf, shkafni har xillari MDF, laminat, xohlagan turlaringizdan bor. Dostavka Xorazmda bесплатно. Любой tumanini telefon etib so'rayverasizlar, dostavka bесплатно tumanni Xorazm bo'yicha. Eski portal. Elektronik belanchaklar. Ovqatlanadigan stolchalar. Kachili aytsam bo'ladi ekan, darpatib uchib o'tiradi. Elektronik belanchak. Bu eski belanchak, shkaflar, beshiklar. Har xilisi Toshkentskiy ismi, Xivoniki. Har xilidan bor. Lagan mototsikllar kichkina. Elektronik laganlar, komplekt 5 to'y belanchak hamma narsalar topiladi. Ali Kids magaziniga kelaverasiz 8 blokdagi telefon nomerlarini yozib qoldiraman.